Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka ukalar, hurmatli obunachilar. Mana bugun navbatdagi bir chiroyli darvozamizni Toshkent viloyati To'ytepa tumaniga olib kelib o'rnatdik. Yarim ikki qavatli darvozamiz juda chiroyli holda olib kelib o'rnatildi. Bu darvozamiz eniga 4,5 metr, bo'yiga 3,5 metr размер ga o'rnadi. 1 kvadrat metri 980 ming so'mdan olib kelib o'rnatildi. Общий summasi 15,5 million so'mga o'rnatildi. Bu darvozamiz haqida, materiallari haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsak, eniga 4,5, bo'yiga 3,5 bo'lgan darvozamiz profillar, стойка lari 10 ga 10, uchlik стена da bo'ldi. Qalinligi 10 ga 10 стойка lari. Taglari 10 ga 5 швеллер bo'ldi taglari. Profillari 6 ga 4, 1,5lik стена da. Listlari ikkilik list, ikkilik list ustiga 1 birlik bunaqa yer yong'oq list bosildi. O'rtaga стекловата lar bosilib, шумка bo'ldi. Juda chiroyli holda o'rnadi darvozamiz. Darvozamiz orqa holatlarini ko'rsatib o'tsak, Ochmasin. Darvozamiz orqa holatlari плотный bo'lib, orqalari tekis, juda chiroyli holda o'rnadi darvozamiz. Затвор lar o'sha центр затвор, har doim o'rnatadigan замок. Все, bu замок. Hurmatli aka ukalar, kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка mavjud. Doim kuzatib boringlar hamda kanalimizda yangi bo'lsalaring, obuna bo'lib, kommentariyaga o'z fikrlaringni qoldirishlaring uchun sizlar haqida obuna bo'lib, layk tugmachasini bosib, videomiz keng tarqalishiga hissa qo'shasizlar degan umiddamiz. Doim kuzatib boringlar. Keyingi videolarimizda ham o'rnatish, краска sepish jarayonlarini qo'yib borishga harakat qilamiz. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.